Sabr qilib bariga, faqat baxtga intildim. Kimning kim ekanligin sinov kelganda bildim. Vaqti kelib bu sinov tugadi birin ketin. Oilam bag'riga qaytib, ijod boshladim sekin. Hammasiga ko'z yumib, 20ga ham kirdim. O'tmishni yerga ko'mib, faqat harakat qildim. Men tanlagan yo'l esa oson emasdi sira. Kimdir sen zo'rsan desa, kimningdir ko'ngli xira. Eh, xondamir vaqtida bilmading hayot qadrin. 20ga kirding-ku, axir unutish kerak barin. Ota onang ishonchin oqlashing kerak axir. Nima ham deyolardim shun.